Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh, qizlar. Dubay ro'mollarimiz. This one 110, ha? Yes. Ha. Biri 10ga, biri 10. To'g'ri, to'rtburchak ro'molimiz. Shunaqa кристальный toshlarimiz bilan, o'zini logikalari bilan, mana, qizlar. Bunimiz shifon. Mana, onaxonlarga ham zo'r, to'ybop. Однотонный kiyimlar bilan ham zo'r ketadi. Shunaqa коричневый anaqalar bilan ham zo'r ketadi. Voy, mashalloh, mana buni qaranglar. Bu yoshlarga ham ketar ekan. Yosh kattalarga ham ketadigan model ekan, qaranglar. Bunisi ham shifonda. Ustiga toshlar berilgan. Ромбиковый, rosa chiroyli. Anchadan beri reklama qilganimizga chiqib qolibman reklamadan, qizlar. Biri 10ga, biri 10 razmeri. To'g'ri to'rtburchak. Ustki qismida shunaqa detallari bor. Hech qanaqa effektsiz, anusiz olinyapti, qizlar. Voy, mana bu ham вообще шикарный ekan. Mana bunaqa modelimiz ham bor. Mana bunaqasi. Bir xil hammasi, faqat mana bunisi bilan отделяция qilib turarkan, qizlar, lekin juda ham chiroyli modellar. Bular yopishtirilib, anaqa tikib qo'ymagan tesma. Bu реальный tosh yopishtirilgan. This one open for me, Musa, please. Mana bunisi ham ko'ringlar, такой sho'x anaqa ekan. Ani hoji onalarni modeli ekan bu. Mashalloh, вообще zo'r. Mana такой dumaloq qilingan. Mana, kumdora qilib olay, uncha qisqa bo'lib qoldi video. Mana shu modellarimizdan bor, qizlar. Chiroyli qilib chiqarib beramiz kargolari bilan birga qilib. Dubay birinchi qo'l boshda turadigan shifon bu, anu sidirilib ketmaydi, bu диджитальный, qizlar. Har xil ranglari bor. Mana. Sekin ko'rsataman. Ichidan belgilab заказ qilsanglar bo'ladi. И полный mana bunaqamizdan bor ekan. Anaqa ekan bu. Armani stylish anaqa ekan, ro'mol ekan, qizlar, bu. Seven design. Mana bundan yetti xil rangi bor, yetti xil modeli bor. All black. Hammasi qora, judayam zo'r. Anaqada, ana shapkalar bilan такой qilib, чеченский anaqada qilib o'rashyaptiyu hozir. Mana bunaqa modeli ham bor, вообще шикарный ekan, qaranglar. Bular tosh degani zo'r. Mana bunaqa toshchalar sochilgan ora orasiga. Bu ham hammasi razmeri biri 10ga, biri 10. Mana bunaqamizdan ham bor, hozir ko'rsataman buni ham. Georgette. Voy, Georgette eng zo'r sotgan modelimiz. Mashallah, this before we sell too much sharf. Georgetga, qizlar. Bunichi, mana bunisini qaranglar. O'zida yaltirog'i bor. Mana, o'zida yaltirog'i bor. Hech narsasi yo'q, chunki material o'zi вообще шикарный. Bitta o'zini logikasi qo'yilgan.